Arzon va sifatli mahsulot xarid etish uchun bizdan arzon olishni xohlasangiz, sizdan yetadigan narsa bizning kanalimizga obuna va like bossangiz, bizdan kanalimizni poddelishga etgan bo'lsangiz, biz sizga iloji boricha kanal rivoji uchun siz qo'shgan hissangizni biz ham sizga shu hissadan ajratib beramiz. Va sizga iloji boricha arzon mahsulotlarni arzonroq etib berishga 4 yilda 3D zabor bo'yicha 30-40 yildan oshiq assortimenti, keng assortimenti ega bo'lgan yagona bir dona 4 yil setka uz. Sizlarga bir xil razmerni, masalan, deylik 1 metra, 2,5 metrlik 3D zaborni 4 xil variantini bera oladigan 4 yil setka uzni kuzatib turibsiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan sog'lik omonlikda ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Sizlarga bugun to'liqroq obzor berib o'tishga harakat etamiz nasib bo'lsa. Qanday razmerlarni hozir birinchi 3D zaborlardan boshlaydigan bo'lsak, razmerlarni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, 3D zaborlarimiz 1 metr balandlikda yoki bo'lmasa 1,20, 1,50, 1,60, 1,80, 2 metrdan balandlikda bor. Enlari hammasi standart 2,5 metrni tashkil etadi. Agar bu yoqni ham sizga manfaatli, biza uchun manfaatli bo'lishini xohlasangiz, o'sha o'rinda bir like'larni bosib bersangizlar, sizlardan bag'oyat xursand bo'lamiz. Razmerlarni tushunib o'tdik. Sim qalinliklarini aytib o'tadigan bo'lsak, sim qalinliklar 3 mm dan boshlanadi. 3 mm yoki bo'lmasa 3,5 mmlik, 4 mmlikdagi qalinlikdagi yoki bo'lmasa 5 mmlikdagi qalinlikdagi 3D setkalarni bizdan bemalol kelib xarid etishlaringiz mumkin. 3D zaborlarimizni razmerlarini tushuntirib o'tgan bo'lsak, endi sizlarga tushuntirish yechinkalardan navbat. Yechinkalari buning teshikchalari demakdir. Yechinka 9,20 cm yoki bo'lmasa 7,20 cm, 5,20 cm, 7,10 cm ni tashkil etadi. Narxlar sim qalinligi va yechinkalarga bog'liq bo'ladi. Hozir shularni kuzatib, masalan, o'zingizga qanday yechinka kerakligini bilib oladigan bo'lsangiz, bo'yi, yechinkasini aytib, bemalol keyin bizdan shu yechinkada, shu sim qalinligida shunday 3D zabor kerak deb so'rashingiz mumkin. Bu sizni ham, bu bizni ham vaqtimizni tejaydi va bir-birimizni ko'proq yaxshi tushunishimizga yordam beradi. Aytib o'tgan 3D zaborlarimizni yaqindan ham ko'rsatishga harakat etamiz, do'stlar. Shunda ko'rib turganingizdek 1 metrlik, 1 metrlik, 1,20lik, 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 1 metrlik ishida 3-4 xil assortimentimiz bor. Razmerlar, sim qalinliklarini hammasini tushuntirib o'tdik. Endi narx-navolarga kelib o'tadigan bo'lsak, hozir qo'limizdan kelgancha vaqtimizni, sizning vaqtingizni tejasam, shu aytib o'tamiz. Sim qalinligi 3liknikini aytib o'tamiz. 1 metrlikini kanalimiz nomidan chiqqanlar uchun 70 ming so'mdan aytib beramiz. 1,20likini 70 ama 85 ming so'mdan aytib beramiz. Endi sal yanglish bo'ladi. 85 ming so'm. 1 metrlik, 1,20lik aytdikina 70 va 85. Endi buni 1,60ligi. 1,60ligini bir donasini 110 ming so'mdan aytib beramiz, do'stlar. Xo'p, endi 3,5lik simlarga keladigan bo'lsak, 3,5lik simlarni 1 metrligini 80 ming so'mdan aytib beramiz. 1,20ligini 90 ming so'mdan aytib beramiz va 1,50ligini 110 ming so'mdan aytib beramiz, do'stlar. Bu faqatgina hozir aytib o'tgan narxlarimiz. To'ka nelara deyishli? Siz aytinglar, 3lik bilan 3,5lik setkalarimiz. 5lik va 4lik ularni dim ko'p assortimenti bor. Do'shki kattalari, do'shki kichikchilari, shuning uchun ularni batafsil telefonda berib o'tamiz. Keyinginamiz ko'rsatmoqchi bo'lganlarimiz bular gabion setkani, bo'yalg'ani, do'shklari 5'liki bo'ladi, do'stlar. Arzon va sifatli mahsulot xarid etish uchun bizdan arzon olishni xohlasangiz, sizdan yetadigan narsa bizning kanalimizga obuna va like bossangiz, bizdan kanalimizni poddelishga etgan bo'lsangiz, biz sizga iloji boricha kanal rivoji uchun siz qo'shgan hissangizni biz ham sizga shu hissadan ajratib beramiz. Va sizga iloji boricha arzon mahsulotlarni arzonroq etib berishga va sifatli yetkazib berishga harakat etamiz, do'stlar. Shuning uchun hozirgacha like bosmagan bo'lsangiz, bir like'larni bosib qo'ying. Endi navbat
Rabisiz setkalarimizni tushuntirib o'tamiz. Eng ko'p sotuvda bo'lib turgan, eng ko'p ketadigan narsalarimiz ham bu rabisiz setkalarimiz. Rabisiz setkalarimiz, beton o'ralari, bular ham hamma narsasi bor xudo xohlasa. Har xil yachinkada, har xil sim qalinligida bo'ladi do'stlar. Buni rulonunda 5 metr, 10 metr yoki bo'lmasa 5 metr 10 metr, 1,5 metr 5 metrlik yoki bo'lmasa 1,5 metr 10 metrliklari mavjud do'stlar bular. Sim qalinliklari 1.2lik, 1.5lik yoki bo'lmasa simi 2lik deyin qo'limizda bizani dalimametda mavjud. Bularning do'shliklari 3 sm 3 sm hozir qo'limdagi. Keyin buni 4,5 4,5 do'shlikligi yoki bo'lmasa 7,5 7,5 sm do'shlikligi yoki bo'lmasa 6,6 do'shlikligi. Boylari siz aytgandek 2 metr emas. Baravaramiz. Shu yerdan mavjud va 1,5 metrliklar ham mavjud do'stlar. Bularning narx-navolarni abishin tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bularning ham turi dim ko'p do'stlar. Masalan, sim qalinligi 2lik bo'ladigan bo'lsa, например aytib o'taman. Sim qalinligi 2lik 1,5 metr 10 metrlik ruloni 155 ming so'mdan bo'lib turibdi bugungi kunda. Bularga keladigan bo'lsak, ruloni 320 ming so'm. Bu do'shki 3,5 desak ham bo'laveradi. 3 santimetrlik bo'lgani uchun расход traynoy bo'lgani uchun buning hisob narsa 320 ming so'm bo'ladi. Keyin 4,5 miqdori bo'ladigan bo'lsa, kanal nomidan kelganlari albatta 245 ming so'm aytibmiz. Bu yerda 250 ming so'm sotiladi shu narsalarimiz. Shuning uchun sizga manfaatli narsalar ko'p. Bizlarga like va obuna bosib qo'ysangiz, sizga xudo xolasa arzonroq aytib beramiz. Kelib, men kanalimga obuna bo'lganman, like bosganman desangiz. Дорожный setkalarni ham tushuntirib o'tadigan bo'lsak, дорожный setka 3 metr 1 metr bo'ladi, yachinkalari 10-10 yoki bo'lmasa 15-15 bo'ladi. Sim qalinligi 2likdan to 4lik 5ligadan bo'lishi mumkin. Bularning narxlari ham razli. Buni telefon etsangizlar, batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bugungi videomiz sizlarga manfaatli bo'lgan bo'lsa, biz sizlardan bag'oyat xursandmiz. Sog' bo'lin, salomat bo'lin. Keyingi videolarda sog'lik omonlikda ko'rishguncha